Assalomu alaykum, hurmatli sayyohchilar. Mana veshadagi покрышка larimiz toza, абсолютно. Команда verdim 10 plek. 32 000 so'm, 32 litrlik pleklar, 30, 32 litrlik, 32 litrlik pleklardan bor и toza chiqqan plegimiz bor. 33 litrlik ham bor orasida, 33 litrlik. Keyin 40 litrliklarimiz bor yana, 40 litrliklarimiz, bular ham toza chiqqan, мощный. Bu yerdan kosali pleklarimiz bor, ana bu yerda turibdi. Kosali pleklarimiz turibdi, kosali pleklar olishlari mumkin. Asalarichilik magazinimizni bilmaganlar, asalarichilik magazinimiz shu Bog'ot tarafdan kelaverishingizda, ya'ni bu yerda transformator bor, yo'lning chetida to'g'rimizda ikki этажli здание bor. Ikki этажli здание sida bizdan yana magazinimiz sal tashqariroqda ko'rsatamiz. To'g'risida Adidas degan ikki этажli magazin bor yana. Mana Adidas deb yozib turibdi, ikki этажli magazin, Adidas, Cola, market yozib turibdi shu yerda, mobile yana shu yerda, shu magazin oldinda Novesport do'kon tarafida buyog'imiz yana Mastakellar yana. Mastakellar asosiy belgi, Mastakellar ko'p turadi. Mastakellar shu yerda bizning magazin. Buyog'imizda dori do'kon. Mana yo'limiz, buyog'imiz Bog'ot yo'li. Mana bu yer Urganch yo'li kelaveradi, Xudo xohlasa. Xazar tarafdan, Xazar tarafdan keladigan bo'lsangiz, yana yerga o'tib kelasiz. Masjidlarda o'tgandan keyin 50 tezlik turibdi bu tarafimizda. Kelib qarasangiz, shu yerdagi magazin asalarichilik toza ochilgan magazin. Yo'lda yana o'zimizga tegishli asallarimiz turibdi.